Alo. Jonim, bugun dadam bilan akam uyda yo'qlar. Bir o'zim. To'yimizdan keyin sana Dubayga malikalarday hayotga o'zim chorlayman malika. Bu go'zalliging bilan sen meni qalbimni zabt etding-ki, devona bo'lib qolaman. Ishon atrofingda bo'lganlaring esidan chiqib ketadi даже. Yana dadang bilan akang kelib qolmasin, sharmanda bo'lmaylik. Yo'q, mayli. Kelmasin. Endi точно keldilar. Men nima qilaman? Stop. Ha? To'xtang. Bitta fikr keldi. Kim bu? Dugonam Azima. Привет, как будет? Nurullo, opangni dugonasini taniysan? Yo'q. Nima qilyapsan bu yerda? Shu uy ishlariga yordamga chaqirdim. Shoppingla ishlar qilgan. Bu yurak seni izlab hamon. Yana belchasi og'rib qolmasin. Massaj xizmatlarimiz bor. Amaki, qayerda massaj qilyapsiz? Qarib qo'yilmagan savol uyolmaysizmi? Qizim, choy damlaqani. Kunte. Qizim, bu dugonang nima ish qiladi? Santexnikmi? Iya. Ayol santexnik ham bo'lam. Bilmasam ota. Hayot shuni kasb qilib bergan santexniklikni. Nima mumkin emasmi? Ha endi men ham qizimga ona kerak-da. Dugona emas. Say, balqilab, erkak kishiman mana, men erkak kishiman, mana. Ya. Erkak kishiman, Tavba qil. Nurullo, yo'q qilma.